Hamla maza qilib kulib o'tiribsizlar-a, qarsak cholib o'tiribsizlar. Nega o'ynagani uyalasizlar? Ka, erkaklardan so'ramadim. Qizlardan so'ray. Qizlardan so'rayapman. Mani saddaginam qora qosh xalqim. Mani saddaginam ko'yni ochiq xalqim. Sizlar uchun xizmat qilaylik, sizlar o'ynanglar. Sizlar uchun ijro etaylik, sizlar yayringlar. Sizlarda bo'lsa bizda bor. Sizlarning kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa ishoning. Bizning ham kayfiyat yaxshi bo'ladi. Ayniqsa men hamma uchun gapirmay, agar xalqimiz sal bittikdasi qovog'ini solib o'tirsa, men uyga borib ham siqilaman. Uyda nima bo'lgan ekan, o'sha nima g'alvasi bo'lgan ekan, siqilib o'tirgan ekan, nima kulalmay o'tirdikin deyman. O'shaning uchun kulib o'tiringlar. Ilohim Alloh kulgili qilsin. Ilohim Allohim hamisha kayfiyatingizni ko'tarsin. Amin. Kimi mushkuli bo'lsa mushkulini oson qilsin Allohim. Kayfiyatingiz baland bo'lsin. U o'lsin, kimdir non talashadi, gaz talashadi, boshqa qiladi. O'lgan nechta gazga ham nonga ham yetalmay. O'shaning uchun hayot ekan biz, Alloh xayrli umr bersin, eng keragi. Qolgani sekin-sekin bo'laveradi, ishonavering.